ismillahi rohmanir rohim ollohdan qo'rqqan har bir kishi olimdir bizlarning har birimiz ollohdan uning azoblarini eshitib titrab o'zimizda qo'rquv his eta olsak demak biz olimmiz ollohdan qo'rqishlik ilmga kifoya qiladi allohga kechiradi deb mag'rur bo'lib qolishlik esa johillikka kifoya qiladi azizlik esa allohdan qo'rqishdadir biz robbimizdan qo'rqsak xalqlar ichida aziz bo'lib baxtli hayotda yashaymiz robbimizni ko'z oldimizda qilaylik uning azobi va jazosidan xotirjam bo'lib qolishdan qo'rqaylik undan qo'rquvni hosil qilish uchun toatlarni ko'paytiraylik zero qo'rquv bizni olim deishga arziydigan tuyg'udir zero azizlik Allohdan qo'rqishdadir alloh subhanahu va taolo esa qo'rqishga sazovor zotdir alloh taolo bizlarni faqat o'zidan qo'rqishga va o'zidan boshqasidan qo'rqmaslikka buyurdi <fələ> vaholanki maxluqning maxluqdan qo'rqishi xorlikdir bo'yin egishga loyiq bo'lmagan kimsaga bo'yin egishdir qo'rquv eng ulug' ibodatlardandir uni ollohdan boshqaga burish shirkdir ey birodarim siz qo'rqishiniz kerak bo'lgan zot qarshingizdagi siz kabi bir ojiz banda emas sizni meni o'sha qarshingizdagi bandani yaratgan zot qo'rqishga haqiqiy loyiq zotdir Ey ollohim sendan qo'rqib buyruqlaringni bajarib qaytarganlaringdan tiyilib sening toat va itoatingga mustahkam olim bandalaring qatorida qilgin